Bu ne ki alıp turgun asfalt kendim geldi. Akıllı ben bu yutta bir tane arsa anır ki bitti iki tövbe var. Yedinci tövbe var, yedi A var. Sud yedinci tövbe mi verdi ya? Yedi A uydan değil mi? Şey yapsın, ben şu an ayet yaptım. Yedinci tövbeden bu sefer. Demek ayırdan alış kere gidi. Ayırdan şunu da olmadı mı o aldı sen? Oyan mı? Yedinci tövbe var sonra. Ha? Evet ya, ben arasında polis oturup. Hop. Hop. Avunda sud, ne mi gelmem baka karar çıkarıyor? Şundum, bana su, sudan ne madde vardı? Yedinci uydan da vardı mı? Ya ben doğru mu? Sıfırca diye karar. Üstüne yola var ya, yola su koydum. Baş üstüne sıfırca diye. Sıla'nı kısmıyla yedinci ağıyı mı? He, yedinci ağıyı. Buna kısmı yedinci uyu oluyor. Demek eğer ben sudda kararını icra kılaman degenden yedinci uyu korsatlar. 85 yıldan beri 7 avda yaşayıp faydalanıp kelamiz. Adam uzları işlab olganlar. 85 yıl kolxozda. İki de amakim. Mana oyun bilandim de tuhmatlaşa bu işte qissanamiz. Bir qarich yer bermaymiz de. Bizani bor bizani tortib olishgan. Bitta narsa. Siz agar shuni kadastrda shu narsaga asoslanib ruxsat bergan bo'lsangiz, biroq kelib bularda ma'lum danniylarni so'raganmiz, yuboradi yoki boshqa. 7 va 7 avgida joylashgan. Ya'ni misol uchun hujjatlarni taqdim qilgandan keyin qayta o'rganib chiqishingiz kerak edi. Birinchi uchun. Ya hozir biz o'rganib, men o'rganib, mana shu o'zida kelib, mana to'xta o'rganganman. Mana qarang. Men o'rganib turib, 7 avgida shuna qilgan. Bo'ldi, bo'ldi. Anglashmay turing. Tak, bu yerda fakt aniq ikkita uy. 7-chi uy bor, 7-chi A uy bor. Sizlarning qismingizlar 7-chi A uymi? Ha, 7-chi. Buni qismi 7-chi uy bo'ladi. Demak, agar men sudda qarorni ijro qilaman deganda 7-chi uy ko'rsatdi. Yaxshi. Mana bu hujjat sizlarnikimi? Ovoling. Ovoling, tamam. Demak, bu yerda hozir qurilish hozir ketmas ekan, to'xtatib turibdi, tushundinglar-a? Navoda agar qurilish yana bo'lib qolsa, hokimiyatga chiqib aytasizlar, ertaga arxitektor ham kelib tekshiradi. Bo'ldimi? Yo'q. Yani bunu 3 günden sonra yana işte kadastrı hamasını koyup birge o'rganamiz. Bu fakt. Rasmdagi erkak yiliga bor yo'g'i 2 marta ishga chiqadi. Uning vazifasi har 6 oyda yuqoriga chiqib lampani almashtirish. Bu qilgan ishi uchun 20 ming AQSh dollari oladi. Erkin Turdimov hokimligi ostida hamon bolalar 15 km uzoqdagi maktabga piyoda qatnab kelmoqda. Mana necha yillardan buyon Samarqand viloyatining Qo'shrabot tumanida bir nechta qishloq aholisi farzandlari maktabga borib qaytish uchun 30 km og'ir yo'lni piyoda bosib kelmoqda. Ammo eng achinarlisi hozirgacha bu holat hech bir mutasaddini zarracha o'ylantirayotgani yo'q. Samarqand viloyat hokimligiga javobini yozib o'tirishning hojati ham yo'q. Viloyat hokimligi ham hozircha dastlabki imkonimiz shu deya Qo'shrabot tuman xalq ta'lim mudirining Birlik qishlog'ida maktabning Birlik filiali qurilishini vaziyatdan chiqishining yo'li deb bilmoqda. Biroq qayta aytamizmi, Oqtosh qishlog'i 51 maktabning Birlik filiali qurilsa-da 80 nafardan ortiq o'quvchilar bilim olishi uchun 15 km piyoda yo'l yurib maktabga qatnashda davom etadi. Odamlar bizning qog'ozbozligimizdan, ura-uralardan charchadi. Prezident Shavkat Mirziyoyev 10 fevral kuni o'tkazilgan video selektor yig'ilishida Farg'ona shahridagi Shodiyona mahallasiga tashrifi haqida so'zlab, davlat organlari rahbarlari 2021 yilgi davlat dasturida belgilangan vazifalar bajarilmagan taqdirda ularni ishdan olish bo'yicha ogohlantirgan. Farg'onadan tushkun kayfiyatda qaytdim. U mahallada rahbar yo'q, hokim yo'q, mahallaga kirasan. 80-chi yillardagi ko'chalarga, uylarga qarab bo'lmaydi. 1 kvadrat metr ham obodonlashtirilmagan. U yerda rakvina turibdi, uning ustida piyola, uning tagida esa chiqindi, deydi u. Milliy bankning Farg'ona filialida 80 dan ortiq xodim ishlaydi. Hokimiyatda 50 dan kam. Lekin bank xodimlari 2 barobar oylik oladi.
deya ta'kidlaydi davlat rahbari. Bizda nazorat qilish tizimi yo'q. Bosh vazirga topshiriq, har oy davlat dasturini bajarmagan rahbarlarni ishdan bo'shatadi. Odamlar bizning qog'ozbozligimizdan charchadi, ura-uralardan charchadi degan Shavkat Mirziyoyev. Davlat rahbari bosh vazir vaziyatni tahlil qilib, kimni ishdan olish kerakligini, quyi pog'onani qanday ishlashga majbur qilish kerakligini aytishini ta'kidlagan. Biz Toshkent viloyati hokimini, sport vazirini ishdan oldik. Bu hali boshlanishi. U rahbarlarning aholi bilan to'g'ridan-to'g'ri ishlashi lozimligini qayd etgan. Nega Kudbiyev, Bobojonov pastga tushmaydi? Nega sizlar Xudoybergenovga o'xshab qog'ozda emas, amalda natija ko'rsatmaysizlar? Deydi prezident. Shavkat Mirziyoyev Toshkent viloyati hokimi Rustam Xolmatov va sport vaziri Dilmurod Nabiyevning ishdan olinishini eslatib o'tgan va bu hali boshlanishi ekanligi haqida ogohlantirgan. Zoir Mirzayev yangi xizmat mashinasi sotib olishga moratoriy e'lon qildi. Qashqadaryo viloyat hokimi Zoir Mirzayev viloyatda faoliyat yurituvchi 15 nafar hokim va ularning o'rinbosarlariga yangi xizmat avtomobili sotib olishni taqiqladi. Bu haqda viloyat hokimi prezident Shavkat Mirziyoyev rahbarligidagi selektordan so'ng o'tkazilgan qisqa muhokama yig'ilishida ma'lum qildi. Koson tumani hokimi va viloyat hokimi o'rinbosari viloyat investitsiyalar va tashqi savdo boshqarmasi boshlig'i lavozimi tayinlangan Bahrom Yusupovga ruxsat berganmiz. Uning o'rniga aholiga foydasi tegadigan biror ish qilaylik. Faqat zarurat tug'iladigan bo'lsa, viloyat sessiyasida tasdiqlansagina ruxsat beramiz degan Zoir Mirzayev. Surxondaryolik bloger ishi, deputat va advokat boshqacha fikrda. Ichki ishlar vazirligi ogohlantirish bilan chiqdi. Mahalliy amaldorlarni tanqid qilib kelgan surxondaryolik bloger Otabek Sattoriy tovlamachilikda ayblanib qamoqqa olindi. Deputat va advokat voqea aslida boshqacha bo'lganini aytmoqda. Blogerning hibsga olinishi sahnasi internetda tarqaldi va ijtimoiy tarmoqlarda munozaralarni keltirib chiqardi. Videolardan birida Termiz shahrida ichki ishlar boshqarmasi xodimlari Otabek Sattoriy ismli blogerning yashash xonadonida tintuv o'tkazish yuzasidan ruxsat berilgani, unga nisbatan xodimlar rezultat uchun bironta tuhmatni qo'yish maqsadida o'z uyidan kuch ishlatilib bosib olib ketilgani bayon qilingan. Ichki ishlar vazirligining tergov departamenti rasmiy munosabat e'lon qildi. Unda aytilishicha 29 yanvar kuni Sherobod tumani Qo'rg'on mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi fuqaro Lochinning arizasi bilan murojaat qilingan. 2020 yilning dekabr oyida u rahbarlik qiladigan Chinoray Gulbaraka dehqon bozorida oziq-ovqat yarmarkasida mavjud kamchiliklarni bartaraf etish jarayonida o'zini bloger Sattoriy Otabek deb tanishtirgan shaxs kelib, bozordagi kamchiliklarni qo'l telefoniga tasvirga olgan. Bozor qo'mining arizasiga ko'ra 28 yanvar kuni bloger unga qo'ng'iroq qilib, bozorni video tasvirga olish jarayonida o'zi foydalanib yurgan Redmi 5 telefoni sinib qolgan. Agarda unga bitta yangi Viva X50 rusumli telefon sotib olib bermasa, bozordagi salbiy holatlar tushirilgan videolarni internetda tarqatib yuborishi bilan tahdid qilgan. U blogerga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'rab, u bilan bo'lgan so'zlashuvlarni taqdim qilgan. Olib borilgan tezkor tadbir davomida fuqaro Otabek Lochindan uyining oldida tovlamachilik yo'li bilan maxsus kimyoviy ishlov berilgan bir dona narxi 5 million 40 ming so'm bo'lgan Viva rusumli uyali telefon apparatini olayotgan vaqtda tadbir ishtirokchilari tomonidan ashyoviy dalil bilan ushlangan, deyiladi departament axborotida. E'tiborlisi, jinoyat ishini Termiz shahar ichki ishlar boshqarmasi emas, Surxondaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi qo'zg'atgan. Oliy Majlis deputati Rasul Kushirbayevning so'zlariga ko'ra, voqea aslida boshqacha bo'lgan. Otabek bir necha oy oldin jamoatchilik nazorati uchun Sherobod tumanidagi bozorda narx navolarini telefoniga tushirayotganida bozorning bir nechta zo'ravon xodimlari kelib urib, ust boshini yirtib, telefonini sindirib tashlashgan. Keyin u ichki ishlar boshqarmasiga ariza bilan murojaat qilib, o'sha zahoti bozordagi zo'ravonlik bo'yicha tuman hokimiga uchrashgan. Tuman hokimi Otabekka bu voqealarni internetga chiqarmaslikni iltimos qilib, unga sindirilgan telefon o'rniga tovon tariqasida yangi telefon olib berishlarini va shu yo'l bilan yetkazilgan zarar qoplanishini va'da bergan ekan. Qonunlarimizning adolatli va insonparvar ekaniga ishongan men sodda deputat esa Otabekka, mayli siz sindirilgan telefoningizni oling, lekin bozordagi zo'ravonlik uchun bozor boshlig'i javob berishi kerak. Arizangiz natijasiz qolsa, menga murojaat yuboring. O'zbekistonda prezident siyosati sabab ochiqlik bo'lmoqda. Surxondaryoda amaldorlar qonunlarga qaramasa ham, prezident siyosatiga qarshi chiqmasa kerak deb ko'nglini ko'tarib jo'natib yuboribman, deydi. Bugun esa xuddi o'sha bloger sindirilgan telefoni o'rniga tovon tariqasida olgan telefonini deya tovlamachilikda ayblanmoqda, deb yozadi deputat.
Milliy mass mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fond raisi Komil Allamjonov fond nomidan qat'iy bayonot bilan chiqib, ko'plab savollarni o'rtaga tashladi. Nima uchun eng xavfli jinoyatchilik uning uyida tintuv o'tkazildi? Nima uchun u ko'plab odamlar bilan olib ketildi? Nima uchun sud yopiq bo'lyapti? Barcha tovlamachilikda gumon qilingan fuqarolarga shunaqa munosabat qilinadimi yoki bloger bo'lgani uchun shunday alohida hurmat, ehtirommi? Bu normal holatmi? İçki İşler Vazirliği bu mesele yüzünden izah berişi şart. Metodlar qachon o'zgaradi? Bosib olib ketma idoraga qonuni chaqiruv qog'ozi bilan chaqirilsa kelmas edimi? Ehtiyot chorasi sifatida nima uchun eng og'ir qamoq tanlandi? Qonun hamma uchun barobar ekan, organ xodimlari ham oshirib yuborishmasin, deydi Allamjonov.